42'ta. Bu yilgi ob-havoning noqulay sharoitida 45 gektar yer maydonida paxta hosilini yaratgan Ibrohim aka To'qliyev, dalalarda mo'l hosilga erishish ayniqsa buxorolik bobo dehqonlar uchun juda mashaqqatli kechganini ta'kidlaydi. Endi bilmadim boshqa joylarda qanaqa bo'lishini bilmayman, lekin Buxoroda juda qiyinchilik bilan paxta yaratildi. Avgust oyida havoni salqin bo'lishi, xo'sh mana barglarni sarg'ayib qolishi, barglarni sarg'ayib qolishi bu fotosintez bo'lmaydi. Men mutaxassis sifatida aytaman, fotosintez bo'lmaydi. Yuqoridagi ko'saklar ko'p konturlarda, ko'p joylarda xo'sh, kichkina-kichkina. Kichkina-kichkina. O'sha uchun mana aytmoqchimanki, bu yil shoshilmasdan mana paxtani shu ertaroq deflatsiya qilish kerak edi, ertaroq. Mana biz ertaroq deflatsiya qildik. Yengil ta'sir qiluvchi deflantlar bilan ana shu hozir ana shunday hosil yetishtirdik. Nasib bo'lsa bir haftaning ichiga rejamizni bajarish imkoniyatimiz bor. Ko'rib turganingizdek, hosil cho'g'i baland. Terimchilar ham qiyg'os ochilgan paxtalarni nesnobut qilmasdan yig'ib olishda g'ayrat bilan mehnat qilmoqda. Hamma sharoitimiz yaxshi, kuniga 100-150 kilogramdan paxtalarni terib, har kunlik paxta pulimizni olyapmiz. Sharoitlar yaxshi, issiq ovqatlar, choy, dam olish, hamma sharoiti paxtalarni vaqtiga oladilar. Buxoro tumanidagi mazkur O'ktam Ibrohim To'qli fermer xo'jaligi ko'p tarmoqli fermer xo'jaligi bo'lib, bu yerda karam, sabzi kabi turli sabzavotlar ham yetishtirib kelinmoqda. O'ktam Ibrohim To'qli fermer xo'jaligidan bug'doydan bo'shagan yerlardan yer olib, sabzi, qizil lavlagi, karam, sholg'om mahsulotlarini ekdik. Hozir kundan bu mahsulotlarni kavlab bozorlarimizga etamiz, topshiramiz, xalq minnatdor. Bir tomonda esa Makkajo'xori maydonidagi hosil ham e'tirofga loyiq. Mehnatning tagi rohat deganlardek, ko'rilayotgan daromad esa orzu-havaslarga yarasha. Har bir sotig'idan 300 kg, gektardan 30 tonnagacha mahsulot olamiz. Qilayotgan mehnatimizdan imoratlar qilamiz. Ro'zg'orimizda tekin sochilligi uchun mashaqqatli mehnatlar evaziga bunyod bo'lgan mo'l hosilni yig'ib olish ishlari avjida. Zero oldinda yog'ingarchilik kunlar turibdi. Biz ham bobo dehqon xirmoniga baraka deb qolamiz. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi.